Pandemiya davom etar ekan, har bir davlat o'z fuqarolarini virusdan himoya qilish yo'llarini izlayapti. Jumladan, O'zbekiston bu borada vaksinatsiya jarayonlariga asosiy e'tiborni qaratgan. Shu maqsadda bugungi kungacha aholimiz O'zbek-Xitoy vaksinasi, AstraZeneca va Sputnik V kabi 3 turdagi vaksinalar bilan emlanib kelinayotgan edi. Bundan buyon esa ularning qatoriga yana bir vaksina qo'shildi. Gap shundaki, va'da qilingan Moderna vaksinasi Toshkentga yetkazib berildi. Tafsilotlar bilan Aziza Xoningdosxonova. Bugun COVAX dasturi doirasida UNICEF tomonidan O'zbekistonga 3 million dozadan ziyod bo'lgan Moderna vaksinasi olib kelindi. Hozirda ushbu vaksinalar sanitariya epidemiologik osoyishtalik va jamoat salomatligi xizmatining laboratoriyasi yonginasi turibdi. Uning O'zbekistonga topshirilishi marosimida esa Amerika Qo'shma Shtatlarining O'zbekistondagi elchisi ham bevosita ishtirok etyapti. Hozirda Amerika Qo'shma Shtatlari COVID-19 vaksinalarining adolatli taqsimlanishini ta'minlaydigan COVAX dasturining yirik donori hisoblanadi. Ushbu xayriya Moderna vaksinasining 3 million dona ortiq dozasidan iborat. Ushbu begaraz yordam 1,5 million odamni to'la emlash imkonini beradi. Ushbu vaksina 2020-yilda Moderna kompaniyasi tomonidan ishlab chiqilgan bo'lib, u 18 yoshdan kattalarga 2 dozadan qilinadi. Ikkala emlash oralig'i esa 29 kun bo'lishi tavsiya etiladi. Tadbirda Moderna vaksinasi amaliyotda koronavirusning turli shtammlaridan, jumladan Delta shtammidan ham himoya qilayotgani aytildi. Bunda 210 000–215 000 aholi kuniga aynan shu koronavirus infeksiyasiga emlanish jarayoni tashkil etiladi. Va barcha sharoitlar shuning uchun tug'dirilgan, har bitta viloyatda, har bitta tumanda tegishli emlash punktlari tashkil etilgan. Demak, vaksinani joyiga olib borish uchun, demak, Gavi tashkiloti UNICEF yordamida, demak, o'sha, demak, refrigeratorlar olingan, tegishli, demak, avtomobillar har bitta tumanga berilgan va shu sovuqlik zanjirini saqlagan holda, demak, vaksinalar aholiga yetkazib beriladi. Moderna vaksinasi Jahon sog'liqni saqlash tashkilotining favqulodda vaziyatlarda qo'llanilishi mumkin bo'lgan vaksinalar ro'yxatiga kiritilgan va u hozirgi kunda 50dan ziyod mamlakatlarda ishlatib kelinmoqda. O'zbekiston uchun yuborilgan dozalar esa favqulodda birlamchi navbatda emlanishi zarur bo'lgan fuqarolarga taqdim etiladi. Azizaxon Ilyosxonova, Ulug'bek Ulug'murodov, Yoshlar.